Shu, otasi ichkari. Nima qilish kerak? Men zamin istir ikkinchi xotini bo'laman. Shu, otasi ichkari. Nima qilish kerak? Men zamin istir ikkinchi xotini bo'laman. Hozir telefon qilaman, mashqamni. Men zamministrning ikkinchi xotini bo'laman. Toshkentdagi rey davomida qoidabuzar ayol yo'l patrol xizmati xodimlariga faol qarshilik ko'rsatdi. Toshkent shahridagi o'tkazilgan tungi reydlarning birida qoidabuzar haydovchi yo'l patrol xizmati xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmasdan janjal ko'tardi. Holat tasvirlangan lavha UzReport telekanali orqali efirga uzatilgan. Ma'lum qilinishicha poytaxtning Uchtepa tumanida yo'l harakati qoidalarini buzgan Nexia 3 to'xtatilgan. Biroq mashinani boshqarib ketayotgan haydovchi ayol yo'l patrul xizmat xodimlarining qonuniy talabini bajarmasdan harakatlanishda davom etgan. Xodimlar tomonidan tadbir o'tkazilib, qoidabuzar to'xtatilgan. Biroq haydovchi o'zining hujjatlarini taqdim etmasdan ukam deya tanishtirgan yordamchi shaxs bilan holatni tasvirga olayotgan operatorga qarshilik ko'rsatgan. Men zamministrning ikkinchi xotini bo'laman, hozir telefon qilaman, mana shu kamerangiz uchun javob berasiz, deya ayol yo'l patrul xizmat xodimiga hujjatlarini taqdim etmagan. Uning yonidagi fuqaro esa operator va yo'l patrul xizmat xodimlariga qo'pollik qilib kuch ishlatgan. Yordamga yetib kelgan tezkor xodimlar zo'ravon yigitni ichki ishlar idorasiga olib ketgan. Xabaringiz bor, avvalroq esa Olmaliqda yo'l patrul xizmat xodimi 25 marta radariga to'lalgan qoidabuzar ayolni Abdurazoq akadan bo'lgan qo'ng'iroq sababli qo'yib yuborgan to'g'risida xabar berilgandi. Ben zamin istir ikinci katını bulamam. Hazır telefon kalama başkanım. Sizin yok ya. Ne yapıyorsun? Mano gel buraya! Mano bana ne yapıyorsun? Mano bana ne yapıyorsun? Çıkar, nerede? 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 Nerede